بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز برادر لر طالب لمنار تبابت إخلاص متلارة. إمام سيدي رحمه الله نيتب النبي كتاب لرنا ودي ترجمة شرح لرشت دوامة مختمز. وتكن درسمز ده مركب تركب لي دار واسطة لر حقدا سوز يرتب. لبيد ديگن كشنين سوز لرن كيلتر جندك. صالح إنسان وزنن برنر سيجي مجبور لب أوتر ميدة. ehtiyoj qolmaydi, zero insonning tabiati mana shunday Alloh bilan doim aloqada bo'lishi bilan barcha narsalarni u zot to'g'rilab turishi, mana shu tabiati o'zini to'g'rilaydi. Insonning tabiati shu bilan to'g'rilanadi deganlar. Mana shu gapni keltiruvdik. Davomida bu Allohdan o'zga narsalar yolg'on degan labid emas deb keltiriladi. Yana bir boshqa labid degan inson haqida so'z yuritilmoqda va u haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, dunyo shoirlari tomonidan aytilgan eng to'g'ri so'zlar bu labidning mana shu so'zlari edi dedi. Ya'ni barcha narsa yolg'ondir illo Allohdan boshqa. Labid keyinchalik musulmon bo'ldi va islom olamida ko'plab yaxshi ajoyib ishlarni amalga oshirdi deyiladi. Endi bunga sharh keltirsak, bilamizki yuqorida aytilgan, oldinroq aytilgan, kechangi darsimizda aytilgan solih inson o'zini bir narsaga majburlab o'tirmaydi, zero insonning tabiati to'g'rilangan, Allohga aloqa, Alloh bilan aloqada bo'lishi bilan u zotning barcha narsalarni to'g'rilashi orqali to'g'rilangandir degandik. Mana bu labid boshqa labid ekanligini bildirish uchun Imom Suyuti rahimahulloh ikkinchi labid ismli kishini keltirmoqda. Allohdan o'zga hamma narsa yolg'on degan kishi. U vaqtda Rasululloh alayhissalom keyin maqtaganlar, lekin bu yerda u musulmon bo'lganligi aytilyapti. Buni agar eslasak, bu yerda Labid ibn Asom degan yahudiy qabilasidan bo'lgan, o'sha Banu Zurayq qabilasidan bo'lgan madinalik bir yahudiy Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sehr ishlatgan kishi haqida ketmoqda. Ikkinchi mana shu Rasululloh alayhissalom gapirgan labid haqida. Rasululloh alayhissalom umrlarining oxirlarida mana shunday bir qiyin ahvolda sehrlangan paytlarida Oyisha radhiyallohu anha onamizga aytadilar, mana shunday ikki kishi keldi va ular o'zaro suhbatida bunga nima qildi deyilganda, ikkinchisi bunga sehr qilingan va sehrni joyi bir quduqda deyiladi. Rasululloh alayhissalom sahobalar bilan boradi, haqiqatdan o'sha quduqda demak sehr borligi aniq bo'ladi va uni keyin ko'mib tashlashadi. Sahobalar bu labidni haydab yubormaysizmi deganda Rasululloh alayhissalom ularga zarar bermasligini aytadilar. Mana shu voqeani davomida bilmoqdamizki, u kishi, o'sha yahudiy Rasululloh alayhissalomga sehr qilgan kishi oxiri islomni qabul qilibdilar va islom ravnaqiga xizmat qilibdilar. Allohdan o'zga hamma narsa yolg'on ekanligini aytgan so'zlarini Rasululloh alayhissalom maqtayaptilar. Bu yerdan shunchaki mana bu labid bilan bu labidni farqini keltirmoqda, lekin bu yerda ham biz o'zimizga bir foyda olishimiz mumkin ekanki, hattoki dushmanlik qilgan kishini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlariga nisbatan shaxsiyatlariga dushmanlik qilgan kishini kechirishlari va kelajakda ularning mana shunday musulmon bo'lib ketishlariga sababchi bo'lganlar. Bu yerda o'sha go'zal xulq, kechirimlilik ko'rsatilgan. Albatta bu shaxsiyatga bo'lganda, ummat uchun agar zarar keltirayotgan dushman bo'lsa, albatta unga qarshi qattiq turgandir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Nabiylar insonlarga kelishganida ba'zi holatlarda barcha yomonliklardan yaxshilik ustun bo'lardi. Ya'ni yaxshilik yomonlikdan ustun chiqardi. Shu sababdan ular bunga javob berishardi, quloq tutishardi, Allohning yo'riqnomalarini, ko'rsatmalarini qabul qilishardi. Shunday qilib ular
turli johiliyat kasalliklaridan shifo topishardi. Shuning uchun ularning mana shunday nabiylarning, payg'ambarlarning kelishlari bir muvaffaqiyatlar bekati bo'lardi. Ularning oxirgi joylari esa jannat bir bog'lariga aylanardi deganlar. Bu yerdagi ma'no shundan ko'rib turibmizki, har qachon payg'ambarlar jo'natilganda, payg'ambarlar bir yaxshilikka da'vat qilganda, o'sha xalq, ummat yaxshi bir holatga o'tib, barcha ham ruhiy, ham badaniy kasalliklardan qutulishardi, ko'plab kasalliklardan. Albatta, kasalliklardan butunlay qutulib bo'lmaydi, chunki bu bir sinov bir tarafdan. Lekin o'sha jahiliyatdan kelib chiqqan kasalliklardan qutulishardi, bir muvaffaqiyatlarga erishilardi. Biroq, dedi muallif, ularning orasida shundaylar ham bor ediki, ular Allohni inkor etishardi, Allohning rahmatidan masuvo edi va ular bilan shunday voqealar sodir bo'lardiki, ular Allohdan uzoqlashardi va vafot etib ularning joylari jahannam olovlariday bo'lib, ularning eng oxirgi manzili ham mana shu jahannam bo'lardi, dedi. Alloh o'zining rahmati, ulug'ligi bilan bizni mana shunday narsalardan hifzi himoyasida qilsin, dedi muallif. Demak, har zamonda bo'lgan ekan bu inkor qiluvchilar, kufr egalari. Bir kuni bir shoir aytdi: ey nafsi istaganini iste'mol qiluvchi, so'ng esa tibbiyot tabiblarini qarg'ovchi, sizlar ekkan narsalaringizni olguvchi, endi tayyor turingizlar kasalliklarga. Ya'ni bu yerdagi she'rda o'sha bemorlar toki o'zlari nafsiga itoat qilar ekan, xohlagan istagan narsasini iste'mol qilar ekan, e'tiborsiz bo'lar ekan, so'ng tibbiyot va tabiblarni qarg'ashdan foyda yo'q. Ular nimani iste'mol qilgan bo'lsa, shunga yarasha oladilar, kasalliklari ularga keladi, unga tayyor bo'lsinlar, degan ma'noda she'rni keltirilgan. Davomda yana Al-Jahiz shoiri aytadi, deb keltiriladi: hayot shirin bo'ladi, agar sen aqlli, hikmatli kishini uchratsangiz. Faqat bunda ta'lim olganlar bu ilmning afzalligini tushunishar. Yo'qdir shunday bir doriki, barcha narsani davolasa. Agar kimki juda ochko'z nafsi to'ymas bo'lsa, yo'q shunday tabibki, barcha narsaniga shifo topsa, davolasa, qachonki u bemor johil bo'lsa. Mana bu misralarda ham ko'ryapmizki, biror bir dori foyda qilmaydi, agar inson o'zini nafsini boshqara olmasa. O'ylamay, netmay har narsani yeydigan bo'lsa, unga biron bir dori ham kor qilmasligi mumkin. Xuddi shuningdek, bir johil inson bo'lsa, unga biror bir tabib ham yordam bera olmas, agar u johillikdan chiqmasa. Shu johilligi tufayli tabibning aytganini qilmaydi, unga foydasi ham bo'lmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu yuqoridagilarni ma'nosini shunday deganlar: meni Alloh bir to'g'ri yo'lga boshlovchi hikmat bilan yuborganida, men xuddi yerga tushgan yomg'ir suvdekman. Har bir yaxshi narsa, yaxshi qism, yerning yaxshi bir qismi suvni oladi. So'ng o'sha joyda yangi navdalar o'sib chiqadi. Ko'plab o'simliklar gullaydi, unadi. U yerlar, mana shunday yerlar o'zida suvni ushlab turadi.
Alloh unga baraka beradi. O'sha insonlar o'sha suvdan ichadi va o'zlarining chanqoqlarini qondiradi, o'zlarining yerlarini sug'oradi. Va shunday bo'ladiki, boshqa bir yerda, yerning qismida suvni sira yer ushlolmaydi. U yerda yer hech narsani undira olmaydi. Bularning birinchisi, birinchi bir misoli shunday misolki, Allohning yo'riqnomalariga, ko'rsatmalariga quloq tutgan, anglagan, bundan foyda olganlar. Alloh ularga men orqali mana shu narsalarni yetkazdi. Va kimki biladi va shunga xos mos holda amal qiladi. Ikkinchilari bu shunday odamlarni eslatadiki, qachonki ular boshlarini ko'tarib bunday qaramaydilar ham, Allohning bu ko'rsatmalarini qabul qilmaydi. Qachonki men ularga ham yuborilganman, mana shu yuborilganligimni ham qabul qilmaydi. Shuning uchun dedi muallif Imom Suyuti rahimahulloh Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bu so'zlarining ustida tafakkur qilinglar va Allohning sizlarga, sizlarning ustingizda rahmati yog'ilsin dedi. Mana shu gaplar bilan bu murakkab dori vositalarini yakunlaganlar muallif biz ham biroz mana shunday ma'naviy, ruhiy tomonlarga e'tibor berishimizni, nafsimiz borasidagi so'zlarni keltirdik. Izohga hojat yo'q deb o'ylayman. Shu bugungi darsimiz mana shu bilan yakunlanadi. Keyingi darsimizda inshaalloh dorilarning miqdori haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.